yangi yo'laklar qilindi, trotuar qilinyapti. Mana bu hali bitmagan qism. Mana bu taraf velosiped uchun yo'l, yo'lakcha, yo'laklar uchun, bu piyodalar uchun va mana bu sariq esa ko'zi ko'rmaydiganlar uchun oyoq bilinadi, 3D qilingan, ya'ni oyoq bilan sezib yuradi. Mana shunday bir qatorda yurish uchun shunaqa trotuar bo'lyapti. Denov shaharda hamma joyida bir xil stilda trotuarlar bo'lyapti. Hozir mana dendrari, ya'ni ekobog' Denovdagi. Hali bu trotuarlar oxirgacha yetgan yo'q, ketyapti shunaqasiga tayyorlanib. Bir yil, ikki yil ichida Denovni tanib bo'lmaydigan darajada o'zgarishlar bo'ladi, xudo xohlasa. Sekin-sekin o'zgarishlarni ko'rsatib boraman. Mana bu yangi domlar, hamma biladi buni. Hozircha o'zgarish kam bu tarafda. Endi bo'ladi sekin-sekin. Davom etyapti. Mana shu ayni vaqtda mana shunaqa kelib qoldi. Tushamiz, bu eski o'zimizni trotuar. Ya'ni trotuar mana bunisi edi. Beroq ichkariroq kirildi. Mana shunday. Mana shunaqa davom etadi shunaqasiga. Mana bu taraflar bog' bo'ladi, daraxtlar o'z o'rnida qoldi. Hali yo'l betlari ham buzilib, o'rniga dom qurilishi kerak. O'zgarishlar sekin-sekin davom etyapti.